Yoshlar, ko'rib turganlaridek, sifatli reys avtobus xizmatlari mana oldida oilalilar, bolalilar mana ketyapti. Kimdan kim ketmoqchi bo'lsa, ishonchli reyslardi. Opam, qalay? Charchamayapsizmi? Yaxshi ketyapsizlarmi? Allohga shukur, zo'r. Qaysi shahar ketyapsiz? Toshkent. Toshkent, a? Mana Toshkentga, Shimkentga kimdan kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol, behijolat, aka ukalar, tanlovlarda adashmanglar. Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent yo'nalishi bo'yicha ishonchli reyslar. Qalay, aka? Zo'r, Charchamayapsizmi? Zo'r, законный. Gap yo'q, aka. Yaxshimi hammasi? Charchamayapsizlarmi? Mana andijonlik akalarimiz. Qalay, братан? Zo'r, aka, hammasi. Kamchilik yo'qmi? Kamchiliklar yo'q, aka. Taassurotlar qanday? Judayam chiroyli, aka. Zaryad. Yaxshimi? Hamma konditsionerda ishlayapti. Gap yo'q, aka. Aka ukalar, mana ko'rib turibsizlar. Sifatli, ishonchli reys avtobuslarimiz Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent yo'nalishi bo'yicha ishonchli reyslar. Mana Piterdan kelgan akalarimiz. Qalay, akalar? Zo'r, aka. Piterdan mana kelsa bo'larmikan? Gap yo'q. Sog' bo'linglar.